Bismillahirrohmanirrohim. MDF eshik bilan Farg'ona gruppasi uchun maxsus 08 li белый корона MDFimizdan tayyorlangan MDF eshigimiz. Xo'p, ichki tomon ko'rinishi, ichlarini добор qilib o'raganmiz. Обналичка ga plintus qilib qo'shib yuborganmiz MDFlarni, полный uyni ichini o'rab yuborganmiz. Narxi ham chiroyli, бюджетный variantda. Hozir tashqi tomondan ko'rsatamiz. Tashqi tomon ko'rinishi, oynali varianti. Bunisi ham oynali varianti. Tashqari ham xuddi shu. Uy полный plintuslangan, hamma yo'g'i zinalargacha. Полный zinalargacha plintus qilib chiqqanmiz, tushishlarigacha. Xo'p. Bu глухой varianti. Hamma eshigimiz добор li holatda. Farg'ona shahar Yormazorga o'rnatdik, xudo xolasa. MDF eshik baron Farg'ona gruppasi uchun maxsus.